Et il en bas un bobo, et j'en en bas un bobo, et puis il en bas un bobo, et puis j'en en bas un bobo, et la zone la zone bobo, et je monte je monte bobo, et puis la zone bobo, et puis je monte bobo, et il en bas un bobo, et j'en en bas un bobo, et il en bas un bobo, et j'en en bas un bobo, la zone la zone bobo, je monte bobo, la zone la zone bobo. Javob beraman, basketbol eng zo'r o'yin. O'tta hujumchi eng muhim o'yinchi to'g'rimi? Hujumchi? Yo'q, Salim nafaqat ular. O'tta bo'ladigan voqealar umuman. Mushukcha, oramizdan uyat yo'qolganidan xursandman. Men bilan o'zingni yaxshi his qilayotganingdan xursandman. Rostdanmi? Bu munosabatimiz yangi pog'onasi. Xo'p, jonim, juda ham xursandman shuni aytganingizdan. Bu ajoyib. Yomon ham kuni bo'yi chidadim-da. Bu mazaqamizni chiqar. Rostdanmi? Ha, buluqo. Nega maska taqmay yuribsan, ahmoq, iflos. Virusni sen parazit tarqatgansan. Dollarlarni sen yegansan. Bug'doylarni sen yegansan. Qolganlar qayerda? Ayt, iflos. Ovozing chiqarkan u mana. Joning nima etdimi? Nega bug'doylarni yeding? Xaltalarni nega teshding? Oxirgi aytda keyingi sut, keyingi sut nimaga qolmaydi? Keyingi sut karantin tugagundan so'ng bo'ladi. Ungacha podvalga yotasan. Qani edi meni ham mana shunday yaxtam bo'lganda. Wow, meni ham sport avtomobilini haydagim keladi. Menga juda ham qiziq mana shunday mashina haydash. Men ham mashina olarmikin mana? Men bir narsani orzu qilaman. Oyoqlarim yurib ketishini. Menga bundan ortiq hech narsa kerak emas. No more, no more.